Eldan olib elga bermasang magar, yurtning bolasiman demog'ing bekor. Assalomu alaykum, qadrli ko'pkari muxlislari, polvonlar va otvozlar. 2025-yilning 25-oktyabr kuni Toshkent viloyati Ohangaron tumani Oqyol otxonasi faoliyat yurituvchi Sher polvonning ot sovtar ko'pkarisi belgilandi. Ko'pkari solimlari ikkita tuya, 5 ta toy, 5 ta tana, 20 ta sarka, gilam hamda pullik solimlardir. Oxiriga syurpriz solim tikiladi. Ko'pkarining halol pok o'tishini Ko'pkari federatsiyasi hamda Kamolxon akalar ta'minlab beradilar. Ko'pkarni Mahmud aka Toshmurodov hamda qahramon shoirlar boshqarib boradi. YouTube xizmatida Sanjarbek TV hamda Farruxbek TVlar bo'ladi. Ko'pkarimiz o'sha mashhur Hojiboy maydonida chopiladi. Ko'pkarimiz soat 11:00 da boshlanadi. Barchangizni ko'pkarimizda kutib qolamiz. Mashhur король bilan qara, sher qani.